Xo'p, assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari. Mana bugun 26 noyabr, haftaning chorshanba kuni, 2025-yil, Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Mana yangi paypoqlarimiz keldi. Mana paypoqlarimiz narxi arzonlashib ham qoldi. 6,5 ming so'mligida 6000 so'mga tushdi. Mana bularimiz 3000 so'mliklar, mana. 3000 so'mdan to'rt xil endi. To'rt xil gullari bor bularda. Mana bunisi 4,5 ming so'mdan mana. Detskilarimizni yangiliklari 3,5 ming so'm. 3000 so'mdan mana bularimiz. Bunisi ham 3,5 ming. Bu ham 3,5 ming yana. 3000 so'mlik. 3700 so'mligi. 8000 so'm bo'ldi mana bu 8,5 minglik. 6000 so'm bo'ldi bunisi mana. Mana bu yoqda морской larimiz bor. 3,5 ming so'mdan mana морской imiz. Mana bunisi 5000 so'mligi. Mana bunisi 5,5 ming so'mligi. Mana bunisi bor, mana 4000 so'mlik. Eng zo'ridan. 3,5 ming so'mlik mana. Eng yaxshi paypoqlarimiz, birinchi sort hammasi. Mana bu yerda подростковый 2800 so'mligi ham bor. Maktab o'quvchilar birinchi sinf, ikkinchi sinflarga tushadi. Pachkada 12 talik. Ichkari. O'zi qimirlamaydi-da. 5000 so'mdan angorkachalar mana. Mana bularimiz 5,5 ming. 6000 so'm. Nima oqtaryapsizlar? Endi kelib qolar. HB paypoqlarimiz mana. 5000, 4,5 ming, 5,5 ming, 5,5 ming, 5000, 4000, 5,5 ming. Tozalari bular. Mana bu angorkamiz 7000 so'm. Mana bunisi 4,5 ming so'mdan. Mana 6000 so'mdan mana bunaqangi kalta narsalarimiz bor, chiroyli. Bunisi 6,5 ming so'm. Bunisi ham 6,5 ming so'm. Mana bu 7,5 ming so'mdan. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Доставка qilib chiqarib yuboramiz, xudo xolasa. Telefon nomerlarimizni qoldiramiz. 97lik 334 62 44 ga aloqaga chiqaverasizlar. Mana bu yerda massilarimiz ham bor. Massilar narxi ham tushib ketdi mana. 13 000 so'mdan pachkaga beryapmiz. Mana bu детский imizga ham 6,5 ming beryapmiz mana. Sog' bo'lasizlar.